Muhtaram birodarlar, ushbu Telegram kanalida kanalimizga doir xabarlar, unga doir yangiliklar, e'lonlar berib boriladi. Muxlislarimiz bunga a'zo bo'lishni unutmasinlar. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah, alhamdulillah. As-salatu vas-salamu ala sayyidina Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Assalomu alaykum muhtaram birodarlar, barchangizga Allohning marhamati va afiyati bo'lsin. Insonlar bir-birlariga dushmanlashishning asosiy sababi hasad bo'lib, bu birinchi shaytondan sodir bo'lgan chirkin sifatdir. Eslang, o'shanda u otamizga sajda qilish, ulug'lash sajdasini qilishdan hasad tufayli qaytdi. Ammo u Allohning amri edi. Hasad shunday narsaki, ishning oqibatidagi zararlarni o'ylab o'tirishdan mahrum qiladi. Ziyovuddin Kumushxonaviyning Majmuatul Ahzob nomli kitoblarida ushbu dushman yomonligidan saqlanish uchun o'qiladigan duo haqida shunday yozadilar. Bu duo dushmanlarning yomonligidan himoyalanish uchun o'qiladi. Ulug'larimiz bu duodan eng og'ir vaziyatlarda foydalanganlar va haqqa topinganlar. Alloh hasadgo'ylar yomonligidan panoh so'rashimizni bizga Falaq surasida amr qilgan. Bu o'sha bizlarni payimizni qirqishni o'ylab yurgan hasadchi dushmanlarimizdir. Marhamat, bu duo ishonchli manbadan olindi. Ixlos va tavakkul bilan bu duoni har tongda 7 marotaba o'qish bilan sizga sehr yo'li bilan yomonlik qilayotgan yoki boshqa bir yo'l bilan dushmanlik qilayotgan kishi zararidan omon bo'lish uchun u qancha chirangani bilan hech natija topa olmasligi uchun o'qing. Inshaalloh taolo natijadan hayratga tushasiz. Shunda haqqimizga duo qilib qo'yishni unutmang. Duo budur. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم احرز بحرز قدرتك من كيد الاعداء وخلصني بمنك عن سوء قصدي اشقيائي واعوذ بك من قهر القاهرين وظلم الظالمين وكيد الامراء الحاسدين وطعن الاشقياء المفسدين وشماتة الاشراء المضرين Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Ma'nosi: Allohim, dushmanlarning qo'lidan qudrating bilan meni muhofaza et. Qaroqchilarning qo'lidan meni muhofaza et. Qahr qiluvchilarning yomonligidan sendan panoh tilayman. Zolimlarning zulmidan va hasadchilarning hasadidan senga yuklanaman. Qaroqchilar, fasodchilarning va yomon kimsalarning yomonliklaridan o'zingdan panoh so'rayman. Olamlar Rabbiga hamd va sanolar aytaman. Marhamat, duo pastdagi birinchi silkaga qo'yilgan. Uni bemalol yuklab olishingiz mumkin.